Assalamualaikum hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat Meditsina Instituti Yuqumli Kasallar Epidemiologiya va Teritanuvchilik kafedrasining assistenti tibbiyot fanlarining o'zi Orziqulov Azam Orziqulov bo'laman. Bugungi ma'ruzamiz jigar sirrozi to'g'risida. Jigar sirrozi o'zi sirroz grekcha sariq yantarli jigarning surunkali kasalligi bo'lib, jigarning parenximatoz to'qimasining fibrozli qo'shuvchi to'qima bilan almashuvi. Sirrotik jigarning o'lchamlari kattalashgan yoki kichraygan. Juda ham qattiq, g'adir budur, yuzasi notekis. Jigar sirrozi to'g'risida Gippokrat o'z vaqtida ma'lumot bergan. Sirroz termini 1819-yildan beri fanga qo'llaniladi. Etiologiyaga nazar tashlasak, birinchi o'ringa bu virusli gepatit B, C va boshqalar viruslar. Alkogol o't yo'llari kasalliklari, jigardan tashqari va jigar ichkarisi, turg'un yurak yetishmovchiligi, ximik gepatotoksinlari ishtirokida, dori preparatlari qabul qilish natijasida, irsiy modda almashuvining buzilishi natijasida, gemoxromatoz, gemodegeneratsiya, alfa 1 antitripsin yetishmovchiligi, okkluzion sirrozlar, parazitar sirrozlar, shizostomatoz, epistaxoz, kandidoz, aspergiloz, birlamchi biliar sirroz. Sababsiz birlamchi rivojlanadi bu birlamchi biliar sirroz. Jigar sirrozi 10-15% hollarda etiologiyasi noaniq bo'lib qoladi. Lekin mana aytib o'tish kerak, birinchi o'ringa asosan sirrozlarni hozirgi vaqtda aniqlanganki viruslar chaqiradi. O'sha virus B, C, D va boshqalar. Epidemiologiyaga nazar tashlasak, iqtisodiy rivojlangan mamlakatlarda jigar sirrozidan o'lim 35-60 yoshlilar orasida 6-chi o'rinda. 14-30 ta holat 100 ming aholida. Har yili virusli gepatit B, C, D etiologiya jigar sirrozi va gepatitsiyalar karsinomidan 40 million odam bo'ladi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi aholisining 1%iga jigar sirrozi aniqlanadi. Ayollar bilan erkaklarga nisbati 1:3, ya'ni erkaklar ustun. Kasallik asosan 40 yoshdan keyin uchraydi. Patogeneziga nazar tashlasa, oylar va yillar davomida gepatitsiyalar genomi o'zgaradi va patologik o'zgargan klonlar hosil bo'ladi. Buning natijasida immun yallig'lanish jarayoni rivojlanadi. Jigar sirrozi patogeneziga quyidagi etomlar mavjud. Etiologik faktorlar ta'siri, ya'ni viruslarning sitopatogen ta'siri, immun mexanizmlarning gepatotoksin, gepatotoksik sitokinlar, xemokinlar, prooksidantlar, ekazonoidlar, asetaldegid, temir, lipidlarning periksli oksidlanish mahsulotlari, ito hujayralari funksiyasining faollashuvi, disse oralarda qo'shuvchi to'qimaning ko'p o'sib ketishiga va jigarga peritsellular fibroziga sababchi bo'ladi. Sinusoidlar kapillarizatsiyasi hisobiga jigar parenximasida qon aylanishining buzilishiga, qon tomirlarining kamayishiga va gepatitlar ishemik nekroziga sababchi bo'ladi. Immun mexanizmlarining faollashishi gepatitlarning sitoliziga olib keladi. Gepatitlarning kipriksimon nekrozi natijasida zararlangan zonada T limfatsitlar ko'payadi. Ular ito hujayralarini faollashtiradi va fibroblastga o'xshagan xususiyat oladi. Kollagenning birinchi tipini sintez qiladi va bular fibrozga olib keladi. Bundan tashqari jigar parenximasida mikroskopik yolg'on bo'lakchalar hosil bo'ladi. Bularga markaziy vena yo'q. Alkogolli jigar sirroziga bosqichlari ularni qaysi? O'tkir alkogolli gepatit va jigarning yog'li distrofiyasi, fibroz va mezenximal reaksiyasi, jiddiy faktor alkogolning toksik ta'siri, gepatitlar nekrozi va autoimmun jarayonlar natijasi kelib chiqadi. Jigarning virusli sirroziga organizm o'zining to'qimalariga immunotitlarning sensibilizatsiyasi asosiy faktor hisoblanadi. Autoimmun reaksiyasining asosiy nuqtasi jigar lipoproteidi. Jigarning dimlanish sirrozi nekrozning asosiy sababi gipoksiya va venoz dimlanish hisoblanadi. Portal venada bosimning oshishi, portal gipertenziya rivojlanadi. Buning sababi
jigardan tashqari va jigar portal qon tomirlarining obstruksiyasi. Portal gipertenziya natijasida portokaval shuntlar paydo bo'ladi. Splenomegaliya va aset rivojlanadi. Splenomegaliya sababi trombositopeniya, ya'ni taloqda trombositlar deposining kuchayishi, leykopeniya va eritrotsitlar parchalanishining natijasida anemiya kelib chiqadi. Asid diafragma harakatining chegaralanishiga, gastroezofagal refluksga, peptildi eroziyalarga, yaralarga va qizil o'ngach kengaygan venalardan qon ketishiga, qorin churrasiga, bakterial peritonitga, gepatorenal sindromga olib keladi. Jigar sirrozida bemorlarda ko'p hollarda gepatogen ensefalopatiya kuzatiladi. Birlamchi biliar sirrozi asosiy o'rin immunoregulyatsiyaning genetik buzilishi yotadi. Boshlanishida biliar epiteliyasining buzilishi va keyinchalik kanalchalar segmentlarining nekrozi, undan keyin ularning proliferatsiyasi natijasida o't ekskretsiyasining buzilishi. Jarayon bosqichlari quyidagicha: surunkali destruktiv xalangit, yiringsiz o't kanalchalarining duktular proliferatsiyasi va destruksiyasi, o't kanalchalarining chandiqlanishi va kichrayishi, katta tugunli sirroz xolestaz bilan rivojlanishi. Tasnifi: oxirgi qabul qilingan tasnifga asosan Los Angeles 97-yil jigar sirrozlari etiologik omilga ko'ra, aktivlik darajasiga ko'ra, biokimik test natijalari, ya'ni ALT aktivligi va jigardagi morfologik o'zgarishlarga binoan ajratiladi. Patomorfologiyasiga: fibroz, kasallik manzarasi. Fibrozda keng fibroz to'qimalar biriktiruvchi to'qima qon tomirlar, o't yo'llari, gepatotsitlar atrofini qoplab olgan. Surunkali yallig'lanish o'choqlari aniqlanadi. Bu o'choqlar limfatsit va makrofaglardan tashkil topgan. Morfologik manzara 3 ta asosiy jarayon: jigar hujayralarining distrofiyasi va nekrozi, ularning tugunli regeneratsiyasi va biriktiruvchi to'qima rivojlanishi bilan ajralib turadi patomorfologiyasi. Klinik manzara: jigar sirrozining turli shakllarga jigar sohasida og'riq kuzatiladi. Ba'zan to'mtoq va similovchi og'riqlar tarqaladi. Og'riqlar yog'li ovqat iste'mol qilgandan so'ng, fizik zo'riqishlardan so'ng kuchayadi. Jigarning kattalashuvi, kapsulasining cho'zilishi, kapsulaga yaqin joylashgan tugunlar og'riqning sababchilaridir. Jigar sirrozida quyidagi dispeptik o'zgarishlar kuzatiladi: ishtahaning pasayishi, anoreksiya, ovqatdan so'ng epigastral sohada og'riq hissiyoti, ko'ngil aynishi, meteorizm, ich buzilishlari, kamroq hollarda o't yo'llari diskineziyasi hisobiga ko'ngil aynish va qusish kuzatiladi. Ozib ketish asosan portal gipertenziyasi bor bemorlarga xosdir. Bemorlarning tashqi ko'rinishi: yuz tuzilishi ozg'in, teri rangi subikterik, tili malina rangida, lablari yaltiroq, yuzida eritema, qo'l oyoqlari ozg'in, qorin katta assiz hisobda, jigar va taloq kattalashgan, qorin devorida kengaygan venalar ko'rinadi, oyoqlarda shish, bemorning og'riqlab ketishi, ovqat hazm bo'lishi va so'rilish jarayonining buzilishi, zararlangan jigarda oqsil sintezining buzilishi bilan talqin qilinadi. Jigar sirrozidagi sariqlik gepatotsellulyar yetishmovchilik belgisi bo'lib, gepatotsitlar distrofiyasi va nekroz natijasiga yuzaga keladi. Avvaliga bemorlarda ko'z sklerallari, yumshoq tanglay, til, qo'l qaftlari, keyinchalik butun tana sarg'ayadi. Axlat rangi rangsizlanadi, terida qichishishlar paydo bo'ladi. Bemor tanasida ko'plab qichishish izlari topiladi. Bu joylarda infeksiya tushishi hisobida yiringli o'choqlar paydo bo'lishi mumkin. Kasallik uzoq kechganda teridagi to'planib qolgan bilirubin biliverdinga aylanish hisobiga teri rangi yashil tusga kirishi mumkin. Jigar hujayralaridagi destruksiya jarayonlari ulardagi regeneratsiya jarayonlaridan ustun bo'lganda sarg'ayish intensivligi oshib boradi va bu o'rinda yomon oqibatlarga olib boradi. Jigar sirrozi uchun jigar stigmalari, ya'ni belgilari xos. Bular nima qaysilar?
tomir yulduzchalari, o'rgichaklari, ularning o'lchami to'g'nog'ich boshchasidan 0.05-1 santimetrgacha bo'ladi. Aksariyati gavdaning yuqori qismida, bo'yin, yuz, yelka, panja, orqada, kamroq burun, og'iz, halqum, shilliq pardalarida gavdaning quyi yarmida paydo bo'ladi. Qip-qizil lablar va yonoq sohasida eritema. Odatda lablar qizil, yaltiroq, og'iz shilliq pardasi qizil, til jigarnamo yaltiroq va malina rangida. Palmar eritema jigar kaftlari, oyoq panjasida kamroq. Kaftlar eritemasi, kaftlar tiniq qizil bo'yalgan bo'lib, odatda iliq. Gormonal buzilishlar. Erkaklarga ginekomastiya, jinsiy ojizlik, moyaklar atrofiyasi, ayollarga amenoreya, tug'maslik singari endokrin buzilishlar belgilari. Infantilizm. Ksantomatoz. Ya'ni sarg'ish jigarrang plakchalar, qavoqlar, kaftlar, ko'proq orqada ksantilazmalar, tizzada ksantomalar paydo bo'ladi. Jigar bir tekisga kattalashgan, ko'proq o'ng yoki chap bo'lagi hisobiga qattiqlashgan, og'riqsiz yoki biroz og'riqli, usti silliq yoki g'adir budur, chetlari o'tkir va qattiq. Kasallikning terminal bosqichida atrofiya hisobida jigar qo'lga ilinmaydi. Jigar va taloqning kattalashuvi gepatorenal sindrom ko'p bemorlarda kuzatiladi. Bu kasallikning muhim belgilaridan biri bo'lib hisoblanadi. Bu belgi jigar sirrozini tashxislashda va surunkali gepatit bilan qiyoslashga katta rol o'ynaydi. Taloq kattalashishi kichik razmerlardan tortib, hattoki qorinning butun chap qismini egallashi mumkin. Kattalashgan taloqning faoliyati ham kuchayadi. Ya'ni anemiya, trombositopeniya, leykopeniya kuzatiladi. Portal gipertenziya jigar sirrozining deyarli hamma turlarida kuzatiladi. Lekin portal sirrozida ko'proq namoyon bo'ladi. Portal gipertenziya rivojlanishida jigardagi qon aylanishining buzilishi muhim ahamiyatga ega. Jigar sirrozidagi tugunlar va biriktiruvchi to'qimadan iborat to'siqlar venoz qon aylanishini buzadi. Buning natijasida jigardan chiqayotgan qon oqimi qiyinlashadi. Portal bosim keskin ravishga oshadi. 400-600 mm suv ustuniga teng bo'ladi. Normada u 120-150 mm suv ustuni. Uzoq vaqt davomida portal gipertenziya portokaval anastomozlar hisobiga kompensatsiyada bo'ladi. Bu anastomozlarga to'g'ri ichakdagi gemoroidal qizil o'ngach, kindik atrofidagilar misol bo'la oladi. Kindik atrofidagi venalardagi dimlanish kaput meduzi rivojlanishiga olib keladi. Qizil o'ngach venalardagi dimlanish esa ko'pincha qon ketish asoratini chaqiradi. Shunday qilib, portal gipertenziya uchun quyidagi simptomlar to'rtligi xos. Ya'ni birinchi qizil o'ngach venalarning varikoz kengayishi, ikkinchi gemoroidal venalarning varikoz kengayishi, meduza boshi va astit. Erta astit faqat portal jigar sirrozi uchun xos. Jigar sirrozining qolgan turlariga astit kechki davrlarga rivojlanadi. Astit rivojlanishida portal gipertenziyadan tashqari gipoalbuminemiya va ikkilamchi giperaldosteronizmning ham roli katta. Gemoragik sindrom jigar sirrozi bilan og'rigan bemorlarning deyarli yarmida uchraydi. Varikoz kengaygan venalardan massiv ravishda qon ketishining sababi ulardagi qon bosimining oshishi, devorlarning mo'rtlashuvi yoki jarohatlanishi va qon ivish jarayonining buzilishi. Chunki jigarda gemostaz, ya'ni qon ivish faktorlari ishlab chiqariladi. Buni bilasizlar. Kasallik klinikasi faollik darajasiga jigarning kompensator mexanizmiga bog'liqdir. Faol jigar sirrozida bemorlar tez charchashga, ishtahaning pasayishiga, og'riqlab ketishga, terining qichishiga, sarg'ayishga, burun qonashiga shikoyat qiladilar. Obyektiv ko'ruvda ko'z sklerlari, shilliq qavatlar, teri ikterik, ya'ni sarg'ayish, tusk
Ya tana tomur yıldızçaları, palmar eritema aniqlanadi, jigar qattiq va kattalashgan, ba'zan biroz kattalashadi. Ko'pchilik bemorlarda taloq kattalashadi. Tana harorati subfebril bo'lishi mumkin. Jigar sirrozining minimal aktivligida subyektiv ma'lumotlar doimiy emas. Vaqtinchalik ish qobiliyatini yo'qotish, milklar qonashi, sidik rangining to'qilashuvi kuzatilishi mumkin. Bemorlar fizik va emotsional zo'riqishlardan so'ng o'zlarini yomon his qiladilar. Obyektiv ko'rikda 40-50% bemorlarda tomir yulduzchalari, teleangiektaziyalar aniqlanadi. Gepatomegaliya 80-90% hollarda, splenomegaliya 30% hollarda kuzatiladi. Asoratlari, mana astit, jigar ensefalopatiyasi, meda va qizil o'ngash venadan qon ketish, karsinoma rivojlanishi, oqibati ko'p faktorlarga bog'liq. Etiologiyasiga, asoratlar bo'lishiga, asoratlarning rivojlanishi yomon oqibatlarga olib keladi. Endi tashxislash. Laborator tekshiruv natijalari kasallikning faollik darajalariga bog'liq. Faol jigar tahlili, umumiy qon tahlili, ya'ni anemiya, leykopeniya, trombocitopeniya, biokimik ko'rsatkichlar. 80-90% bemorlarga aminotransferazalar miqdori 2-5 barobar oshadi. Ishqoriy fosfataza bilirgun 2-5 barobar ortadi. Bog'langan fraksiyasi ko'proq oshadi. Bu asosan portal gipertenziya uchun xos. Albuminlar miqdori kamayadi. Bilyard sirrozida umumiy oksid miqdori o'zgarmasligi mumkin, lekin alfa va beta globulinlar miqdori oshadi. Qonda lipidlar miqdori kam oshadi. Aytilgan disproteinemiya, ayniqsa gipoalbuminemiya qonning kalloid xususiyatlarini buzadi. Bu holat cho'kma sinamalarining sulema, yodli, takatara, timo musbatligi bilan ifodalanadi. Ammo musbat bo'lishi jigar sirrozi uchun spesifik emas. Protrombin indeksi va fibrinogen kamayadi. Virus oqibatiga kelib chiqqan sirrozlarda B va C virusli gepatitlarning markerlarini aniqlash mumkin. Elastometriya, endoskopik tekshirish, UZI, gistologik tekshirish. İkinci, faolligi minimal jigar sirrozlari. Remissiya davrida laborator ko'rsatkichlarga o'zgarishlar kam bo'ladi. Biokimyoviy ko'rsatkichlarning biroz o'zgarishi 30-50% bemorlarda kuzatiladi. Umumiy bilirubin miqdori 1.5-2 barobar ortadi. Aminotransferazalar aktivligi 1.5-4 barobar oshadi. Protrombin indeksi kamayadi. Instrumental usullar. Jigarning uzisida jigar va taloq o'lchamlari o'zgaradi. Jigar parenximasi zichlashadi. Portal gipertenziya belgilari aniqlanadi. Kompyuter tomografiyada eng informativ usul. Asid va meteorizmli bemorlardagi jigar to'qimasining gamogenligi va zichligi haqida ma'lumot olish mumkin. Oz miqdordagi asid suyuqligi aniqlaydi. Suyuqligini aniqlaydi. Radionuklid skanerlash. Bu metod hozir ancha qolib ketdi. Bu ilgari kompyuter tomografiya o'zidan oldin jo qo'llanilardi. Hozir bu kam bizga kam ma'lumot beradi. Angiografik tekshiruvlar. Celiakografiya va splenoportografiya. Bu metod portal gipertenziyani aniqlashga bizga yordam beradi. Portal gipertenziyasini aniqlash uchun endoskopik va rentgen usullardan ham foydalanish mumkin. Jigarning funksion biopsiyasi yordamida jigardagi sirroz jarayonining bosqichlarini aniqlash mumkin. Rentgenologik usul bilan qizil o'ngash venalarining varikoz kengayganligini aniqlash mumkin. Buni ezofagogastrodireks yordamida ham aniqlash mumkin. Qiyosiy tashxis. Bu jigar sirrozi jigar o'smasi va virusli gepatitlar bilan qiyoslanadi. Davolash jigar sirrozining aktivligi minimal bo'lganda fizik va psixik zo'riqishlar chegaralanadi. Alkogol ichish, gepatotoksik preparatlarning ta'siri man qilinadi. Kasbi bilan bog'liq bo'lgan zararli omillar yo'qotiladi. Aktiv jigar sirrozlaridagi davo uning etiologiyasi bilan o'tkaziladi. Etiologiyasiga binoan o'tkaziladi. Virus etiologiyalari kompensirlangan jigar sirrozlariga interferon buyuriladi.
B ve C grubundaki mansup ciğer çirozlarda alfa interferon büyülüş mümkün emas. Autoimmün hepatitler natijasiga kelib çıkan çirozlarda yoki hipersplenizm kuzatilganda glukokortikoidlar buyuriladi. Prednizolon 30-40 mg sutkasiga ushlab turuvchi dozasi 7,5-1,5 mg yillar davomida. Garmonlar efekti yeterli bo'lmasa sitostatiklar qo'shib beriladi. Gepatoprotektorlar buyurish maqsadiga muvofiq. Bu essentsiali karsil. Tak, alkogolli sirozlarga ursodeksaxalin kislotasi 500 1000 mg sutkasiga buyuriladi. Jigar sirozining hamma turlarida polivitaminlar 1-2 oy davomida buyuriladi. Kolxitsin fibroz jarayonlarini ingibirlaydi. Preparatining effekti aniqlangan. Preparat 1-1,5 mg sutkasiga 2-3 yil davomida beriladi. Plazma feriz seanslari yaxshi effekt beradi. Dori darmonlar yordam bermasa, jigar transplantatsiyasi o'tkaziladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa, marhamat.